Sizlar bilan men Stefan. Bolalar, bu videoda biz TNTli uy quramiz. Qani bo'lmasa ketdik. Va bolalar, bizda 500 ta bor. Ya'ni nima? 500 ta TNT bor. Bolalar, biz mana shu sandiqdagi narsalardan foydalanamiz. Mana shu hamma TNTlarni olish kerak birinchi. Portlatish o'zi ham dahshat bo'ladi. To'xtanglar, to'xtanglar. Hoppa. Mana buni ham, mana buni ham olsam. Mana bu ikki stakni ham olib olaman. Bu ana как раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7 bo'ldi. Mana buni olamanda bitta yeb olaman. Qani unda uy quramiz TNTdan. 4, 5. Ha, как раз. Давай, 4 ta ekan. Mana shuni ovozi yo'qotdi bor-ku. Nas bo'ldi, nas. Mana shuncha yetadi uzunligi yoki yana oshiramizmi? Давай, yana oshiramiz. Oppa. Yana. Давай, yana. Oppa, endi bu yoqqa ketamiz. Как раз bir stak tugadi. Vo. Mana shuncha yetadi. Balandlik. Balandlik ham uzunlik ham bemalol yetadi. Uy sal qorong'i bo'lib qolarkan-da, lekin shuni o'ylamabman. Mayli, 500 ta TNT yetadi. Chunki men 500 ta TNT portlatyapman. Uy qurmayman, mayli. Mana shuni ichini TNT qilib chiqaman. Unda ketdik. Ponni TNT qilib chiqsam ham yetadi. Qiyshiq ketdi, qiyshiq. Qo'l qiyshiq. Hoppa. Sig'ganicha qilaman. Sig'masa, sig'madi, sig'madi deb yoqmadilarni bosib ketib qolmaysizlar. Sig'sin-da, lekin men buni metrini olmadim, просто 500 ta qildim bo'ldi. Unga ham miyam achib 500 ta qildim kalkulyatorda. Hoppa. Mana qaranglar. 64 8 ga ko'paytirdimda 12 ni ayirdim, keyin 500 chiqdi bo'ldi. Tushundinglar shekilli. Da 8 ga ko'paytirdim, keyin 512 chiqdi, keyin 500 ta qilib qo'ydim. 12 ni ayirib qo'ydimda, просто ayirdim, keyin bo'ldi. O, menimcha yetadi. Yana ikkitaga yetsin-da. Chunki уже bizni TNTli piramida emas, bu TNTli nimadir? Ulkan piramida bolalar. Juda katta piramida yoki piramida nima piramida deb yuboryapman. TNT portlatish deb videoni nomini TNT portlatish deb qo'yaman. Davay. Yana bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Vo! Menimcha ortib ham qoladi. Ortib qolsa nima qilamiz? Bilmadim men ortib qolsa nima qilishdi. Hoppa. Aniq ortib qolishi mumkin. Menimcha aniq emas, lekin ortib qoladi. Ortib qolsa yana ko'paytiraveramiz. Bittaga ham oshiramiz-da. Как раз bittaga yetsin-da. Ровно yetsa-da bittaga. Shunda men haqiqiy matematik bo'lib qolaman. Matematikani o'ylab topgan odam mendan qo'rqadi, mendan dono deb o'ylaydi. Короче, endi mana shunaqasiga ketamiz. TNT portlatish shuncha yoqmayapti. Hoppa. TNT portlatish yoqmayapti emas, TNT portlatish hammaga yoqadi. Qo'yib chiqish yoqmayapti, qo'yib chiqish. Qanaqadir kod, qanaqadir nimada chitlar bilan Artik qiladi-yu, bittada mingtami, 100 mingtami nima TNT portlatgan. Xuddi o'shanga qilib nimadirlar qilamiz. Давай, endi 16 ta ortib qoldi, 16 dona. Ichi bo'sh qolgani yo'q, to'g'rimi? Yo'q. Demak, nimadir qilib olamiz. X qilib chiqamiz, X. Ko'paytiruv, ko'paytiruv. Hoppa. Mana shu X bo'lsa, mana shunaqasiga ketaman. Bo'ldi, boshqa qolmadi. Menga yana yetish kerak edi-yu, mayli bolalar. Endi haqiqiy narsani ko'ramiz. Mana shuncha TNT, ya'ni 500 ta bularni olamiz. Как ровно aniq olishimiz shart. Buni ham olamiz. Endi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu yoqqa qo'yamiz. To'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. 3 o'zimga nimadir qurib olayda endi. O'lib ketaman bo'lmasa. O'lsam zona kirib ketadi. O'shanga men o'zim bilan olmos кирка oldim. Ya'ni bu obsidianni sindira oladi. Voh, sindirdani. Ikkita qo'yamiz. Yana ikkita qo'yamiz. Ikkita, ikkita qo'yib ketaveramiz. Keyin oppa. Vo bo'ldi, как раз. E, bosolmay qolar ekanman-ku. Bosolmay qolsam yomon-ku. O'shanga buni sindirib turamiz. Sindirgandan keyin сразу bosaman-da. Keyin men ikkitasiga bedrok qo'yib, pastga suv qo'yaveraman. 1, 2, 3 to'xtanglar, men buni ichib olay-da. Bunda uzoqqa sakraydi. Bilsanglar kerak. Qoch qo'y, o'lasan. Suv qani? U portlayapti. Magrab qotib qoldi. Ye, basharasiga yo'g'im. Qotib qoldi-ku. Bosib bo'lmayapti bitta ham tugmani. Suv qo'yilmay qoldi. O'lsam yomon bo'ladi lekin. Vo. Demak, bitta joy sindirish kerak. Sinyaptimi? To'xta, to'xta, tepaga qarab olib. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vo, как раз. Va atrofni ko'ramiz. Yubbani shakarcha. Dafiga bo'pti bolalar. Dahshat bo'lgan, dahshat. Aytdim nimaga Minecraft qotidi deb. 500 ta TNT bo'lgandan keyin Minecraft qotibdi. Qotmash kerak edi aslida. O'lib ketish kerak edi. Tepaga qilib sizlarga ko'rsataman, hozir ko'rsataman. Hoppa, mana. Mana shuncha portlatdi, lekin TNTli piramidadan uncha ko'p qila olmadi. TNTli piramidada qancha, короче, 1000 tadan oshiq TNT ketgandi unda. Va mana shuncha joyda portlatib yubordik. Va biz vahshiymiz, vahshiyman men. Men vahshiyman men. Men vahshiy yomonman men, yomon bo'laman. Tushunyapsizlarmi? Chunki mana shuncha joyni portlatib yubordim. Hammaga xayr, obuna bo'lib qo'yishni unutmang.